new.com taqdim etadi. Birinchi bizda, keyin boshqalarda. new.com eng sifatli filmlar markazi. Venus Records hamda Types Private Limited namoyish etadi. Qo'rquv, xavf-xatar, terror. Toki inson qalbida qo'rquv bor ekan, ularni istagan qo'yga solish mumkin. Qo'rquv tamom, biz ham tamom. Rollarda Mithun Chakraborty, Rahul Khanna, Arjun Rampal, Amisha Patel, Джон Абрахам, Лара Дутта ва Чинке Пандей. Олешу. Baba Iskandar yaşasın. Baba Iskandar yaşasın. Barlik dardni Baba Iskandar qilsin da, tav qilaladi men. Bosh vazir ishsin ekanda, a? Axir odamlarga nima deb javob beraman? Qonunga bo'ysundirish sizlarning burchingiz. Sir, bu mamlakat ichida bo'lganda allaqachon qo'lga olgan bo'lardik. Biz tarqatayotgan qo'rquv Hindistondan minglab mil uzoqda bo'lsa ham, ular ustidan hukmronlik qilishimizga imkon beradi. Baba Iskandardan hamma qo'rqadi. Hamma. Bastakor Anu Malik. Qo'shiqlar muallifi Samir. Rejissor Vikram Bhat.
Xayrli tong, sir. Xayrli tong. Xayrli tong. Kelganing yaxshi bo'ldi. Sizga skoch olib keldim. Qalaysan? Sen so'ragandan beri. Ahvoli qalay, Dev? Yaxshi, rahmat. Necha marta qo'ng'iroq qildi? 2. 3-chisi hozir bo'lib qoldi. Boshlang. Ha. Hozircha ha degan ovozingdan o'zgarish sezmadim. Harakatingni qil. Bo'lmasa, odamim bir og'iz ha deyishimni kutib turibdi. O'ylab ko'rishim uchun vaqt kerak. Afsuski, menga yetishmaydigan bir narsa bor. Bu vaqt. O'g'lingam kelgan bo'lsa kerak Amerikadan. Oxirgi marta maslahatlashib ko'r. Har qalay o'g'il otaga noto'g'ri maslahat bermas. Aytgandek, o'z burchini ado etayotgan komissaring seni himoya qila olarmidi? A? Bir bora baba qurolidan senga atalgan o'q otilgudek bo'lsa, hech kim uni to'xtata olmaydi. Pul evaziga saylovlarda ovoz to'plovchi o'sha vazirlaringdan tortib, yurtingni politsiyachilari yu, yuvindi xo'r tansoqchilaring, hatto o'g'ling ham. Ertaga shu paytda yana qo'ng'iroq qilaman. Aytganim qo'limga tegsa, ovozimni boshqa eshitmaysan. Agar tegmasa, unda seni ovozingni hech kim qayta eshitolmaydi. Papa? Dada, nega so'ragan pulini berishga roziligingiz aytmaysiz? Bu yerda yig'ilib o'tirishdan nima foyda? Axir 200 million siz uchun hech nima emas-ku. Shu arzimagan pulni deb hayotingizni xavf ostiga qo'yishingiz kerakmi? Qizim, gap faqat 200 million haqida ketayotgani yo'q. Menga tasalli bermay qo'ya qoling. Uni siz haqingizdagi gapini ham eshitdim. U hatto Karanni Amerikadan chaqirtirganimizni ham biladi. Bunaqa fol ochib o'tirgandan foyda yo'q. Tezroq biror yechimini topish kerak. Ikki o'rtada dadamdan ayrilib qolishni istamayman. Anjali, o'zingni bos. Shoshma-shoshalik bilan ish bitmaydi. Ularga o'z vazifalarini bajarishlariga imkon ber. Bularning vazifalarini qanday bajarishlarini bilaman. Yaqinda Babaning bombasidan qancha begunoh insonlar halok bo'lishdi. Siz ham o'sha politsiya izidan nima qildingiz? Bu nima deganingiz? Qonun ustunlik qildi, ay bizda emas, noo'rin gap. Janob Rani, o'zingizni qo'lga oling, iltimos. Bular yurtimizning hurmatli biznesmenlaridan. Janob komissar, hech narsa inson jonidan aziz emas. Mayli, o'sha pullar bosh ko'zimizdan sadaqa bo'la qolsin. Bu o'sha o'yini dedi. Amerikaga ketishim oldida nihoyasiga yetmay qolgan. Ha. O'sha kuni siz shunday degandingiz dedi. Shaxmat maydonchasidagi shu piyoda eng kichik ko'rinadi. Lekin bosh egmay, yengilmay ildan borgudek bo'lsa, nafaqat vazir o'rnini oladi, balki podshohni ham mot qilishi mumkin. Biz birgamiz, ammo tinchimiz buzilgan. Hozirgi sharoitda faqat o'zingiz hal qilasiz-da. Yo kurashmay yengilasiz, yo bir qadam olg'a tashlab mustahkam o'z o'rningizda qolasiz. Dadayning hayoti xavf ostida qolishini o'ylamayapsanmi? O'ylayapman. Shuning uchun ham aytyapman.
Bittasiga pul bersangiz, 4tasi keladi. 4tasiga bersangiz, 10tasi keladi. Janob Shoh o'z hayotini pul evaziga saqlab kelish hammaga ma'lum bo'ladi. Bugun siz Babadan xatiksirayapsiz. Ertaga ularning soni 50 ta bo'ladi dedi. Qaysi birdan qochib qutulasiz? Qaror qilib bo'ldik dedi. Baba Iskandarga 200 million berasiz va salom. Anjali, lekin sen aralashma. Kelib dadamni aynitishingni bilardim. Umuman kelishingni nima keragi bor edi? Anjali, o'zing yaxshi bilasan, Karanni men chaqirtirdim. Unda ayting, qaytib ketaversin. Baba Iskandarga pul berishingizga qarshi chiqayotgan odam uni o'qida himoya qila olarmidi? Sizga bir nima bo'lsa, unga nima? Faqat dada deyishdan boshqa narsaga yaramaydi. Men qizingizman. Axir, men ayrilaman sizdan. O'ylab gapir, Anjali. Nima deyotganingni bilasanmi? Men faqat dada jonimni qattiq yaxshi ko'rishimni bilaman. Agar sizga bir nima bo'lsa, dada, uni o'la o'lgurimcha kechirmayman. Xo'sh, qanday xulosaga kelding? Hayotmi yo 200 million? 200 emas. 400 million. Lekin bu pullarni senga emas. Qilmishlaring tufayli jigar bandlaridan ayrilgan insonlarga beraman. Bu pullarni baba, seni deb hayotdan umidsizlikka tushgan, yordamga muhtoj insonlarga beraman. Ma'qul. Yo'q deyam, yoqmadiyam. Saxiyliging yoqdi, lekin qismatini qayg'uli tugashi yoqmadi. Qismati haqida o'qdan qo'rqgan odamgina o'ylashi mumkin. Men shuni aniq bilamanki, hayot mamot. Na inson qo'lida va na sen kabi shayton qo'lida. Bu birgina yaratganning qo'lida. Qo'ng'iroq qilganingdan beri uxlolganim yo'q. Lekin bugun senga rad javobini bergach, orom olib uxlayman. Doim yaxshi odam bo'lishga harakat qilaman. Lekin bu hayot doim yomon bo'lishimga majbur etadi. Ey baba, namuncha ko'nglingga yaqin olasan. Do'stim, sen uchun chavaqlab kelishga ham tayyorman. Yo'q. Hozirmas. Hozirmas. Qatl tarixda iz qoldirmoq lozim. Bugun 25-chi. 4 kundan keyin Kantilal shohni tug'ilgan kuni. Ungacha yashab tursin. Qarangki, bu haqda hatto o'zi ham bilmas ekan. Ha, endichi? Endi xursandmi? Ha, nimasini aytasiz? Bu nimasi? Shuning uchun haq olyapsizlarmi? Dada? Ha. Yuring men bilan. Qayoqqa qizim? Yuring. Dadajonim bilan suratimizni olib qo'ying. Qara. Kechirasiz. Bemalol. Ha, endi bo'ldi. Ha.
Xayrli tong, ser. Xayrli tong. Qaran, bu juda ham muhim. Mana bu aksiyalarga kiritilgan. Dadajon, siz boravering men hozir. Yaxshi. Zarba qoyil maqom bo'ldi, baba. Afsus, 200 million zarar ko'rdik. Zarar emas, foyda. Bugundan boshlab har bir gazeta, har bir telekanalda dong'imiz doston qilinadi. Kantilal shoh jasadini ko'rganlarni temir sandiq qulflari biz uchun o'z-o'zidan ochiladi. Salom, Priya. Xayriyat vaqtida kelding. Nima qilishimiz kerak? Bu voqeani faqat biz yoritishimiz kerak. Bu nimasi, haligacha jurnalistlarni ichkariga kiritishmadimi? Yo'q, nazorat qatti. Hozirgina politsiya komissarining o'zlari keldilar. Unda hamkasblarimiz bu yerda nimani kutib turishibdi? Kantilal shohning jasadi hali ham o'sha yerda yotibdi. Bundan chiqdi, murdani hamma kanallardan ko'rsatishadi. Anjali shoh qayerda? Hozirgina uni orqa eshikdan olib ketishdi. Qaran shohchi. Qaran shoh ichkarida bo'lsa kerak. Murda ko'rinishini topish mumkin. Biz Qaran shohdan intervyu olishimiz kerak. Yuringlar men bilan. Lekin Priya. Jim bo'l, yur. Janob shoh, men Priya Ashtakdan. Siz bilan bir daqiqagina. Kechirasiz. Bu nima qilganing? Shunday imkoniyatni qo'ldan chiqarding. Qaran shohning ko'z yoshi intervyusi. Bu lavha katta pulob kelardi-ku. Lekin bu xonada katta pulob keladigan hech nimani ko'rmadim. Qaran.
Yur oğlum. Şamşonga çıkış vakti buldu. Kriyakaran marosimini o'tkazishimiz kerak. Hamma kutmoqda. Uncle. Amaki. Karan bilan gaplashmoqchi edim. Yolg'iz. Sen menga hech qachon aka bo'lmagansan. Faqat dadamning o'g'li eding. Ularning vafotlari bilan burishdayam uzildi. Bugundan e'tiboran sen faqat kantidal shohning qotilisan. Hakaran. O'qni Baba Iskandar emas. Sen otding. Sen o'ldirding dadamni. Ularning qotili sensan. Qonli qo'ling bilan chetani yoqishingni istamayman. Aslida ku. Ularni oxiratga kuzatishga seni shundoq ham haqqing yo'q edi. Lekin bugun dadamning jasadlarini yoqish huquqidan ham mahrumsan, Karan. Uni g'amini yeyishda nima keragi bor, Priya? O'zingni o'ylasang-chi. Nazarimda Kandilal shoh haqidagi gaplar uni o'limi bilan tamom bo'ladi. Uni xokiga aralashib nima qilasan? Boshqa kanallardagilar shunday fikrda edi, sir. Lekin meni nazarimda tamom bo'ladigan emas. Aksincha, endi boshlanadigandek ko'rinyapti. Qanaqasiga? O'zingiz o'ylab ko'ring. O'g'li bo'la turib, qizi chetdagi o't yoqsa. Alo. Hozir yetib boraman, komissar sohib. Qoyil! Hamma diqqat qilsin. Antiqa bir yangilikni sizlarga xabar qilaman. Priya to'g'ri fikrlagan ekan. Karan shoh haqida aniqlaganlarim hammangizni oyoqqa turgizadi. Lekin Karan shoh haqida to'liq ma'lumot olish uchun hikoyamni Mahimlik Bantidan boshlashimiz kerak bo'ladi. Banti? Shunday. Banti. Ya'ni Karan shoh. Banti, bundan 15 yil muqaddam Kantilal shohning idorasiga choy tashirdi. Lekin choy tashishdan ko'ra uni Kantilal shohning kabinetida o'tadigan yig'ilishlar ko'proq qiziqtirardi. Yur. Sekin-sekin Banti choy tashishni tashladi. Chunki kunduzga Kantilal shohning ofisida ishlab, kechasi kechki maktabda tahsil ola boshlagandi. Tez kunda u Kantilal shohning mehrini qozondi va Karan shoh bo'lib o'g'il sifatida oila a'zosiga aylandi. Bu Munna Patil, dadayini qotili shu. Qalbaki pasport bilan qochmoqchi ekan. Aeroportda qo'lga olindi. Unga hech qanday xusumatim yo'q, Muqaddir sohib. Bu ahmoq o'q uzgan xolos. Bilingki, meni dushmanim, buning qo'liga qurol tutqazgan kimsa. Karan aytilgan ishlarni ziyoda qilib bajarib kelgan. Agar o'tgan 5 yilga nazar tashlaydigan bo'lsak, Shoh Groups kompaniyasidagi o'sish 300% tashkil etadi. Buning sababchisi deb Kandilal shoh Karanni bilardi. U faqat seni dushmaning emas, o'g'lim. Butun mamlakat dushmani. Nima, bizni qo'l qovushtirib o'tirib deb o'ylaysanmi? Gap shundaki, u erkin yurgan mamlakatlar bilan bizning jinoyatchilarni ayirboshlash to'g'risida hamkorligimiz yo'q. Lekin o'g'lim, umidimiz katta. Men bu haqda vazirlikka maktub yozganman. Ishonchim komil, ular bu ishga kirishib ham ketishgan. Bugun bo'lmasa, ertaga albatta shunday qonun chiqariladi. O'shanda o'zim borib hibsga olaman. Karan, senga va'da beraman. Politsiya tomonidan qilinadigan biror ish befarq qoldirilmaydi. Komissar sohib. Bir ongagina o'zingizni otasi qotilni qo'lga tushirish umidida kelgan inson o'rniga qo'yib ko'ring-a. Chin ko'ngildan ayting-chi. Hozirgi gaplaringiz rostdan bo'lishi mumkinmi? Ikki rupiyadan choy sotuvchi bola. 200 milliard merosxo'r bo'lib, otasi o'limiga befarq qarab o'tirishi mumkinmi? Kechirasiz, sir. Bu odam baribir nimadir qilishi kerak. Alo. 200 milliard egasini ham, ko'chada xurayotgan itni ham, o'lim oldidan ko'zlaridagi qo'rquvi birdek ko'rinadi.
odamim otayini hayotiga nuqta qo'yishdan oldin qo'l telefonimga qo'ng'iroq qilgan edi. Uni so'nggi oxirini eshitirish uchun babani gapini inkor qilganlarning ovozini o'chirish shunday bo'ladi. Otayini inkor qilishga undagan onangni eslab pushaymon qilayotgan bo'lsang kerak. Otayini suratiga qarab bunday maslahat bermasam bo'larkan deb afsuslanayotgandirsan. Shundaymi? Nima qilish qilmasligimni o'zim yaxshi bilaman, Iskandar. Ammo qilmoqchi bo'lgan ishimdan sen qattiq afsuslanasan. Dunyoning qaysi burchagiga berkinmagin. Baribir qidirib topaman. Otamning o'limi uchungina emas. Sen qurbon qilgan har bir begunoh insonlarning har tomchi qoni uchun javob berishingga majbur qilaman. Sen hali xalq oldida javob berishingga to'g'ri keladi. Farzandlarini ota-onasidan judo qilgan yurtga seni qaytarib olib kelaman. O'z xohishing bilan kelmasang, emaklatib bo'lsa ham sudrab olib kelaman. Shuni senga e'lon qilaman. Meni sudrab olib ketarmish Hindistonga. Jazoga tortarmish meni. Kimmi yordami bilan? Ha? Kim yordam berarkan? Hindistonning quyon yurak hukumati bilanmi? Birortasi ham jur'at eta olmaydi. Baba Iskandardan qo'rqmaydigan kimsani o'zi yo'q. Ey qo'g'irchoq. Kela qol. Dadajon. O'zimmi qo'g'irchoqim? Bugun darsda nimalarni o'qiding? Adabiyotni, tarixni. Alo, bo'g'oldim. Qoyil, barakalla. Uyga ketamizmi? Bo'pti, ketdik. Keyin biz Roxtak davonidan oshib, adirlardan ham o'tib, to'g'ri Latxakka yetib boramiz. Dada, u yerdagi tog'lar oppoq qor bilan burkangan bo'lsa kerak, ha? Ha, qizim, u yerda jigarrang tog'lar ham bor. Ko'mkogiyammi? Ko'mkogi deysanmi, unda Keralaga borishimizga to'g'ri keladi. Qayerga borishimizni o'zing hal qil. Dadajon, nima deyishga boshim qotib qoldi. Yaxshisi qizim, bunday qilamiz. Sen ko'zlaringni yumginda uxla. Tushunga qaysi joy kirsa, o'sha yerga boramiz. Nima deding? Bo'ptimi? Kelishdik. Ishingiz chiqib, rejamizni buzmaysiz-a? Yo'q. Bu safar nima bo'lsa ham, dam olgani albatta boramiz. Va'da berasizmi? Va'da? Qani va'da? Qani? Qani? Xayrli tun. Xayrli tun. Politsiya xizmatidan ketganimdan beri birinchi marta kimdir izimga tushdi. Sekin orqaga qayril. Karanshoh. Baba Iskandarni tutib Hindistonga olib kelmoqchimisiz? Yana bir o'zingiz? O'zimmas. Sizni yordamingiz bilan. Iskandar ko'ldagi och baliqmidiki, tashlangan qarmoqqa dumini likillatib kelsa. Iskandar ayyor tulki.
Uni 5 davlat isqvorlari ham topisha olmayapti. Sizga bir gap aytaymi, janob Karanshoh? Har kuni qizimni uxlashga yotqizib, yaxshi tushlar ko'r deb tilak bildiraman. Sizga esa tush ko'rmang deb maslahat beraman. Uyg'oning, janob Karanshoh. Haqiqatga tik boqing. Haqiqatga o'sha kundan beri. Iskandar padari buzrukvorni ayirgan kundan beri tik boqib kelmoqdaman. Qotil qayerda bo'lmasin, uni Hindiston tuprog'iga olib kelib qonun oldida javob berishga majbur qilaman. Kimdir menga yordam bersa ham, bermasa ham. Qat'iyatligingizni qadrlayman, sohib. Lekin menga shu kichkina olamimda tinchgina yashashimga imkon bering. Men qizim bilan xursandlikda yashab kelyapman. Xursandmisiz? Yoki shunday deb o'zingizni o'zingiz aldashga urinyapsizmi? Siz haqingizda hammasini bilganimdan keyingina bu yerga keldim. Istasam, pullarimga Iskandarga qarshi armiya sotib olishim mumkin edi. Lekin menga jangchilar emas. Maqsadni amalga oshiruvchi inson kerak. Men otamdan ayrildim. Eng yaqin kishisidan ayrilish dardi qanday bo'lishini sizdan boshqa yana kim tushunishi mumkin? Bilaman. Sizni ham baxtli, havas qilsa arzigulik oilangiz, sevgan kasbingiz bor edi. Joningizdan ham ortiq ko'rgan rafiqangiz. O'tmishimni qo'zg'atishga seni nima haqqing bor? Ha? Gapir! Jona bu yerdan! Jona! Sizni ranjitmoqchimasdim. Bizni yaqinlashtiruvchi rishta bo'lmasa ham, yaqinlardan ayrilgan insonlar rishtasi doim bog'lab turadi deb o'ylovdim. Yo'qoldim bu yerdan. Sima? Sima? Arjun! Arjun! Ular... Amar Shankarning odamlari edi. Men... O'laman! O'laman! Hech nima bo'lmaydi. Bizni bo'lamiz. Bo'lamiz ham o'ladi. Hech nima bo'lmaydi. Unday dema. Bizni bo'lamiz. Biz o'lamiz. Hech nima. Arjun! Biz o'lamiz. Inspektor sohib, qiz ko'rdingiz. Simachi.
Yana tuni bilan uxlamay chiqibsiz-da. Kela qol. Meni qizalog'im, dadasin juda yaxshi biladi-da, shundaymi? Senga aytsam qizim, kecha uxlaganingdan keyin bir amaki kelgan edi. Mendan yordam so'rab. Shu desang dadayini bosh qotib qoldi. O'sha amakiga yordam bersammikin yo bermasammikin deb. Ko'zlarimni yumgandim. Onangni ko'rdim. O'sha odamga albatta yordam bering dedi. Unda siz ularga yordam berishingiz kerak. Shunday ku-ya. Lekin agar unga yordam qiladigan bo'lsam, biz yana dam olgani bora olmaymiz. Bundan tashqari, dadang bir necha kun sendan yiroqda bo'ladi. Dada, avval kim bo'lardingiz? Oyimlarnimi yo meni? Oyini. Unda birinchi oyimlarni gaplariga kirishingiz kerakmi yo menimi? Dono qizmi? Seni juda yaxshi ko'raman. Qo'yil Samir, boplabsan. Aytgandim-a, bu bola jim o'tirmaydi, albatta bir nima qiladi deb. Baba Iskandar haqida bilganim shuki, u podshoh Iskandardan ham qolishmaydi. Uning o'z saltanati, o'z jangchilari, o'z armiyasi bor. Unga yetishishni bir armiyaga qarshi chiqish deb bilavering. Uni topishimiz uchun bizga Abhyumanyu kerak bo'ladi. Lekin uni qayerdan topamiz? Vashi qamoqxonasida. Abhyumanyu. Bu nonni unga Iskandar bergan. Ha, u Iskandar haydovchisi edi. Keyinchalik asta sekin uni kalla kesariga aylandi. Aputakla, Karimkulla, Rahim Ilohbodiy degan o'g'irboshlarni o'ldirgandan keyin shaharning taniqli mehmonxona xo'jayinlarini, ishbilarmonlarini gum qilgan. Ortida birorta ham iz qoldirmay albatta. Dushmanga hujum qilishdan oldin uni kuchini yaxshilab o'rganadi. Keyingina hujumga o'tadi. Bir ishga qo'l ursa, uni oxiriga yetkazmay qo'ymaydi. Abhyumanyu! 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 U bir narsani yoqtirmaydi. G'irromlik bilan orqadan qilingan zarbani. Agar kimdir shunday qilsa, uni eng ashaddiy dushmani deb bilavering. Siz hozirgina o'zidan iz qoldirmaydi dedingiz. Unda qanday qilib qamoqqa tushgan? Iskandar sababli.
İskandar unga orqadan zarba bergandi deb tushunsangiz ham bo'ladi. Faqat boshqalar qo'li bilan. U qamoqda turib yordam bera oladimi? Yo'q. Buning uchun uni qamoqdan chiqarishimiz kerak bo'ladi. Qanday qilib? Buning uchun bizga 5 ta murda kerak bo'ladi. Buni esa siz to'g'irlashingiz kerak. Men? Birovni o'ldirish shart emas. Murdalardan foydalanishni nazarda tutyapman. Kivi meditsina kolleji buvingizga tegishli bo'lgan, shundaymi? Shunday. Xo'sh, o'sha kollejga talabalarning mashg'ulotlarda foydalanishlari uchun egasiz murdalarni berishadi. Yo pulingizni ishlating, yo mavqeingizdan foydalaning. Ertaga menga 5 ta murda va 2 ta tez yordam mashinasi kerak. Lekin bu 5 jasad uni qanday qamoqdan chiqaradi? Chiqarishni faqat bitta yo'li bor. Uni o'ldirish kerak. Nima? Bu ishda menga 2 ta odam yordam beradi. Albert va Toni. Bundan tashqari siz yana bir ish qilishingiz kerak. Soat 10:45 da vaši qamoqxonasi boshlig'i janob Patelga qo'ng'iroq qilasiz. Ha, sohib, nima gap? Bu nima o'zi? Sog'liqni saqlash vazirligidan. Mahbuslarning bezgakka qarshi emlashimiz kerak. Lekin sohib, sizlarni kiritishga hech qanday buyruq bo'lmadi. Hammaga bu haqda aytilavermaydi. Boshlig'ingdan so'ra. Alo? Ha, sohib. Doktorlar. Sog'liqni saqlash vazirligidan kelishdi. Alo. Janob boshliq. Gapiring. Sog'liqni saqlash vazirligidan buyruq olib keldik. Yanglishmasam, qamoqxonangizda 570 ta mahbus bor. Ha, bor. Xo'sh, nima edi? Hammasini bezgakka qarshi emlashimiz kerak. Dushanba kuni soat 10 bilan 12 lar orasida keling. Yaxshi, bu gapni bizga yozma ravishda yozib bering. Biz ketamiz. Bildimi? Bular butun dunyoni qonini so'rib kelganlar-ku. Bezgak ularga nima ham qila olardi? Undan ko'ra pashshalarni emlagani yaxshiroq. Qadamga necha marta tushuntirgandim. O'sha kuni ham. Shuncha tushuntirganim bilan gapimga kirmadi-da. Bo'lmasa o'sha kuni ham qayta-qayta takrorladim. Voy. Biram miyam mashtorsa. Oqibati shunaqa bo'ladi. Keyin oyog'imga bosh urib iltimos qilsa-yam, to'g'risini aytganda. Alo? Janob boshliq. Hozir qamoqxonangizga doktorimiz deb kirganlar, aslida doktorlar emas, jinoyatchilar. Ushlang ularni. Abshimanyuni olib qochmoqchi. Ushlang ularni. Ushlanglar! Ushlanglar!
Tezroq. O'nga. Arjun Srivastav, kamina politsiyada ortiq qololmasligini bilardi. Lekin qonunni shunchalik tez buzishini bilmagan ekanman. O'ldi? Lekin kamina tirik-ku, og'ayni. Shunaqa valdiraversang, uzoq yasholmaysan. Og'ayni, uy cho'g'ingdan rol, iltimos. Tushunmadim. Kaminani o'ldiga chiqarib, nima tirik qoldirding? Yo, tiriklikni o'ldirish uchun olib keldingmi? Ha? Menga bir ishga keraksan. Shunday demaysanmi? Sigaret bormi? Qanaqa ish? Baba Iskandar Hindistonga olib kelish kerak. Doim shu sigaretdan chekasanmi? Ha. Kamina bunaqasini chekmaydi. Bo'lmasa miyasi aynib senga o'xshab telba teskari gapiradigan bo'lib qoladi. Telba teskari emas. Bor gap. Bizga yordam bersang, boshqa biror yurtda boshqa nom bilan yangitdan hayot boshlashing mumkin. Inkor qilsang, o'sha qamoqxona, o'sha suv qochgan non, politsiyaga qo'ng'iroq qilib tirikligingni aytsam bo'lgani. Yo qamoqxonada, yo u yoqda. Qamoqxonada tirik qolish mumkin, u yoqda esa. O'zing bilasan, bu ish uchun og'zingga siqqanicha pul so'rashing mumkin edi. Qancha? 5 million. 5 million? Atigiya? Qancha so'raysan? Menga 10 million kerak. Beraman. $10 million. Jin ursin. Tomib ketmagan bo'lsa. Karanshoh. Ota uchun qasos. 20 million. Mayli. Yarim oldindan. Roziman. O'g'ayna, haligi sigaretdan ber. Suratga chiroyli tushar ekansiz. Ko'rinishingizcha kim asa? Qani endi shu suratlar gapira olsa-yu men eshitsam. Lekin biz jurnalistlar ko'pincha eshitmasdanoq tushunib olamiz. Nazarimda siz anchagina aqlli ko'rinasiz. Masalan, aytingchi, qanday qilib politsiyani aldashga muvaffaq bo'ldingiz? Maqsadga o'ting. Siz otangizni qotilini jazolamoqchisiz. Men bo'lsam o'z ko'rsatuvimga bir lavha tayyorlamoqchiman. O'ylab qaralsa, bir-birimizga kerakmiz. Lavha tayyorlashim uchun meni doim birga olib yurasiz. Shunda bu rasmlarni yo'q qilaman. Nima, shantaj qilmoqchimisiz? Yo'g'e. Yo'lini tushuntiryapman. Qarang, oldingizda ikkita yo'l bor. Yo meni yoningizda olib yurasiz, yoki xonangizda haydab chiqarasiz. Unda hamma yoqqa jar solib, Abhimanyuni tirikligini e'lon qilaman. Nima qilyapsiz? Tovlamachilarga ofisimda joy yo'q, jo'na. Agar suratlar bilan ularning negativlarini yoqib yuborsam-chi? Jo'na. Agar sumkam ichkarida qolib ketgan bo'lsa-chi? Qorayni o'chir.
yoningizda olib yurishni istamasangizam, ortingizdan izma-iz boraman. Xonim, sizni kimdir so'rab ketdi. Siz? Nima? Faqat siz meni kuzatishingiz mumkinmi? Meni kuzatasiz. Suratimni olasiz. Ovozimni magnit tasmasiga yozasiz-ku, men indamay qolaveramanmi? Sir, men... Istasam ustingizni arz qilishim mumkin. Lekin men bunday qilmayman. Chunki biz kurashmoqchi bo'lgan dushmanni yakson qilish uchun sizga o'xshagan do'stlar kerak bo'ladi. Agar yonimdagi do'stlarim sizdek aqlli, o'jar va go'zal bo'lsa, mushkulim oson bo'ladi deb o'ylayman. Ayting-chi, men bilan qadam-ba-qadam birga borasizmi? Boraman. Xonim, qahva ichasizmi? Senga necha marta baqirib gapirma deganman, ahmoq. Yo'qol ko'zimdan. Kechirasiz, xonim. uznew.com birinchi bizda, keyin boshqalarda. बरसाओ महबूब की चाहत को अब और न तरसाओ अब और न तरसाओ
Nimalar bo'lyapti, Priya? Kuzatyapman. Kuzatyapman? Kimmi? Qaranshoqni. Iya. Ha, bu yerda o'tirib qanaqasi uni kuzatishim mumkin? Qo'l telefoningizni oling, sir. Mana oldim. Unda nima yozilgan? Airtel. Uni tagigacha. Kishorilal, men ismim. Uni tagiga. Hududning nomi Bandra. Ana endi qarang, sir. Sizga bir nima ko'rsatmoqchiman. Keling, qarang. Global Mobile Tracking sistemasining veb-sayti. Unga raqamni kirsangiz, Sputnik yordamida bu qo'l telefonni hozir qayerdaligini aniqlash mumkin. Wow! Afarin. Qaranshoq qayerga bormasin, unga duch kelaman. Aguada qirg'og'i, Goa. Bugundan e'tiboran na yaqinlarga qo'ng'iroq qilinadi, na biror do'st bilan uchrashiladi. Boshqalar uchun o'zimizni o'lgan deb hisoblaymiz. Sizlar ikkovingiz. Kamina allaqachon o'lib bo'lgan. Shuning uchun ham sen yanada xushyorroq bo'lishing kerak. Agar birorta sen tirikligingni bilib qolsa, ishimiz boshlanmasdan oxir nihoyasiga yetadi. Tushundingmi? Tushundim, og'ayni. Ushla. Bu nima? Pasport. Bugundan sen Abhuman emas, Rokisan. Shunaqami? Men Sahil Singh bo'lib boraman. Menchi? Inson qanchalik taniqli bo'lsa, uni yashirish shunchalik qiyin bo'ladi. Siz o'zligingizcha qolasiz. Abhuman, boshlaymizmi? Iskandarning olami bir nechta maxsus sodiq yugurdaklarning yelkasida deyish mumkin. Unga yetishish uchun avval ana shu yugurdaklarni sindirish kerak. Ijozatingiz bilan Kamina, u va uning yugurdaklari haqida ma'lumot beraman. Qanday? Baba Iskandar Hindistongagina emas, butun dunyoga dahshat solayotgan shaxs. Vazirlar, politsiyachilar, sudyalarni cho'ntagiga solib olgandek xotirjam shahar-shahar yuradi yaramas. Abhimanyuni o'limini aqlimga sig'dira olmayapman. Uni bizdan boshqa dushmani yo'q. Do'stim deydiganlar ham yo'q. Shunga qaramay uni qamoqdan ozod qilgan kim bo'ldi? Nima deysan, Salim? Rostdan ham o'lganmikan? O'lmagan bo'lsa o'ziramizda, xo'jayin. Sadela Salim. Iskandarning bolalikdagi do'sti. Iskandar pul uchun o'ldiradi, u esa ko'ngil xushligi uchun. Aftob. Iskandarning ukasi. Uni shuningdek Iskandar saltanatining tashqi ishlar vaziri deyishim mumkin. Iskandar borgan mamlakat hukumati vakillarini istagan kuyiga o'ynatish unga cho't emas. O'zingiz ayting, aka. Biz nima qilaylik? Aeroportga Abhimanyuni suratini beringlar. Agar tirik bo'lsa bu yerga kelishga harakat qiladi. Undan oldin men bir ish qilaman. Mumbaydagi yigitlarimga xabar beraman. Shaharni har bir burchagini tekshirib chiqishsa, 24 soat ichida hammasi oydinlashadi. Samir. Iskandarning kichkina ukasi. Venetsiyada yashasa ham Mumbay ko'chalarida nima bo'layotgandan xabardor. Sendagi ma'lumotlarga ko'ra hozir Baba Iskandar qayerda? Venetsiyada. Italiyada. Yaxshi yigitlar. Ajralishadigan vaqtimiz bo'ldi. 3 kundan keyin Venetsiyada ko'rishamiz. Venetsiyada? Men boraman. Venetsiya, Italiya. Agar baba gaplaringizga ishonmasa-chi? Kamina babani nozik tomonini biladi. Har qanday mashhur inson kabi u ham ota bo'lish orzusida. Kamina uning poyiga bosh urib, har xil chiroyli gaplarni gapirib, kechirishini so'raydi. Otaginam.
O'takinam, sizdan yiroqda qadringizni bildim. Yo guruhingizga qaytarib boring. Yo o'z qo'lingiz bilan ilmi teshik qilib otib tashlang deyman. Qarabsizki, baba qorda erib ketadi. Xo'sh, bunga nima deysiz? Lekin baba Iskandar bilan qanday ko'rishmoqchisiz? Uning dugonasi orqali. Ismi Sonya. Raqs klubida ishlaydi. Uni yordamida baba bilan uchrashuvni kelishib olaman. Sonya kaminaga yoqtimaydi. Baba esa unga yoqtay olmaydi.
ko'rishib kelaman. Ishongim kelmayapti. Nahotki bu siz bo'lsangiz. Sizni qamoqdan qochish paytida o'ldirildi deyishgandi. Sizni yaxshi ko'raman. Juda ham sevaman. Juda ham. Sevaman. Jonim. Bo'ldi. Kamina. Kamina keldi ko'jonginam. Jonim. Abhimanyu, nimalar bo'lyapti? Siz bilan kelganlar kimlar? Qanday qilib tirik qoldingiz? Hammasini aytib beraman, faqat keyinroq. Hozir vaqt yo'q. Lekin Abhimanyu, gapimni diqqat bilan eshit. Tashqarida o'tirgan odamlar meni o'lja qilib olib kelishdi. Lekin men ulardan laqalatib qaytib kelaman. Nima? Quloq sol. 2 soatdan keyin meni Sant Georgiy ibodatxonasi yonida kut. Bu yerdan ikkalamiz qochamizda sevgi qissamiz sayohatini boshlaymiz. Tushundingman. Uzr, kechirasizlar. U juda yaramasdi. Zo'rg'a ko'ndirdim. Hamma narsaga tayyor. Lekin ko'p so'rayapti. Qancha? 100 ming yevro. Yesi joyida moyimchani? Hozir. Bo'ladi. Ishimiz ham bo'ladi. Siz menga pulni bering. 2 soat ichida hammasini to'g'rilab, mehmonxonada ko'rishamiz. Bo'ladimi? Sen? Men. Kim? Ichkariga kir demaysizmi? Bu yerga qanday kelding? Albatta, sizni kuzatib, maqsadingiz haqida bilganim uchun keldim. Menga Sonya dek sevikli yor kerak. Buning uchun esa mumaygina pul kerak. Agar xohlasam, Karanshoh, ketingizdan izma-iz yurib, o'z maqsadimga erishishim mumkin edi. Lekin sizning maqsadingiz meni maqsadimdan muhim. Shuning uchun ishimni bir chetga qo'yib, sizga yordam bergani keldim. Nima demoqchisan? Deyishgin emas, gapirib bermoqchiman. Do'st deb bilib, Baba Iskandar huzuriga jo'natmoqchi bo'layotganingiz sizlarga do'st emas. Dushman. Sizlarni aldayapti. Sonya Baba Iskandar emas, uning sevgilisi. Bu yerga kelishingga ikkita sabab bo'lishi mumkin. Birinchisi, bizdan uzr so'rab guruhimizga qo'shilishing. Ikkinchisi, bizdan qasos olish. Lekin meni uchinchi maqsadim ham bor. Bu Sonya. Undan ayrilib necha bor o'lib tirildim. Uni deb qamoqdan qochdim. Uni deb qonunni buzib Venetsiyaga keldim. Demak, bu qasos emas, sevgi dardi degin. Gaplaringni eshitib, ko'nglim seni kechirishimni ham istayapti. Afsus,
Qandoq qilay, o'tmishimiz bunga yo'l bermaydi. Lekin sen o'zimiznikisan. Tarix guvohki, bilsang agar, katta-katta saltanatlar o'z-o'zidan nuramagan. Yuliy Sezarmi yo Mahatma Gandi. Mashhur insonlar ham o'z ajali bilan o'lishmagan. Biz seni o'ldirmoqchi emasmiz. O'zimizni himoya qilmoqchimiz. Key yaxshisi Venetsiyaga o'zimga go'r qazish uchun kepman deb o'ylab qo'ya qol. Avstriya Italiya chegarasi. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'p qovlavarding. Yetarli. Ikkovingning muhabbatini barhayot qilish uchun shu go'rning o'zi kifoya. Bittasi aytgan ekan. Ikki gaz yerku tegdi, ammo tuproq nasib qilmadi. Ikki gaz yerku tegdi-yu, ammo tuproq nasib qilmadi. Bu beshavqat zamonda qabrimiz bo'ldi oppoq qorda. Rahmat, rahmat. O sasiq shoir. Otadigan bo'lsang tezroq ot, bo'lmasa sheringdan ko'yni maynab ketyapti. Sabrsizlarcha o'limga bo'lsang shay, niyating bo'lgay javob. Rashid to'pponchasi buni bajargay. O Rashid. Otib tashla. Inspektor Arjun. Ushla yaramaslarni. Bo'linglar. Abshimanyu, yugur! Abshimanyu, tezroq! Abshimanyu, buyoqqa! Abshimanyu, buyoqqa! Nima qilyapsan? Buyoqqa kel! Baloqa! O'ta! Hayda, hayda! Quvib yetinglar! Quvinglar! Yaramas! Qochib qutulolmaymiz shekilli. Abshimanyu! Qo'ldan chiqarmang! Abshimanyu, buyoqqa chiq! Buyoqqa! Thank you.
Sonya. Men Priya. Ehtiyot bo'l. Ketik karan. Priya. Onga ol. Onga. Ixtiyor o'zimda bo'lganda, hozirni o'zida otib tashlagan bo'lardim. Lekin baxtingga Karan shoh bordi. Himoya qilish yaxshi ko'radi. Arjun, qo'y boring uni. $15 million bo'lding. 10 millionni insof bilan, 5 millionni noinsoflarcha. Mana qolgani 5 million. Bu seni shu ishga jalb qilganim uchun deb bilaver. Shunday. Ha, pullarni olib hoziroq jo'nab qoladi. Lekin bugungi ish uchun hisob kitobini biz qilishimizga to'g'ri keladi. Salim. Salim bilan yuzma-yuz to'qnashgandik. Agar sizlar kelib qolmaganinglarda, meni nariga dunyoga ravona qilgan bo'lardi. Kamina sizlardan qarzdor. Jonimni saqlab qolganinglar uchun haq olmayman. Yur, Sonya. Sonya hech qayerga ketmaydi. Siz ham ketmaysiz. Abhimanyu sizlar o'ylaganchalik yomon odam emas. Nima qilgan bo'lsa, bergan va'dasiga ko'ra qildi. U baba olamini butunlay tark etib, bir umrga men bilan birga bo'lishga va'da bergandi. Lekin bu haqda babaga aytganda, baba oxirgi topshiriqni topshirgan. Topshiriq nihoyasiga yetmadi. Sabab bilmadim, ular qanday qilib u yerda paydo bo'lib qolishdi. Kim? Inspektor Arjun. Baba seni so'nggi topshiriqni bajarish uchun Hindistonga jo'natdi. Hindistonda esa narkotik moddalar bilan shug'ullanadi deb hibsga olishdi. Ha. Bir jinoyatchini qutqarish uchun politsiya o'sha yoqdan shu yoqqa kelarkanmi? O'zi kelmagan, uni olib kelishgan baba. Ana bu Kantilar shohning o'g'li bor-ku, Karan shoh. O'sha olib kelgan. Shuning uchun senga bu ishni taklif qilganimizda o'ylab o'tirmay, rozi bo'lding. U bizdan qasos olish uchun kelgan. Otasini qasosini olgani. Ko'ramiz, qanday qasos olarkan. Qo'limga tushsin, shunaqangi ta'zirni berib qo'yakin. Uni kelishini kutib o'tirmasalim. Ilonni o'ldirgandan keyin bolasini ham majag'lab tashlash kerak. Qidir uni.
Men unga ortiq bunaqa ishlarga qo'l urmaysiz deb shart qo'ygandim. Bugundan u yana sizlar bilan. Agar kaminani kechirsanglar, sizlar bilan borishga tayyorman. Sonya. Bu yerdan tezroq ketishimiz kerak. Baba Iskandar allaqachon maqsadimizni anglab bo'lgandir. Xayrli tong. Salom. Sonya! Sonya! Gittik! Uçlayın yaramazlarına! Ettik. Thanks. Rahmat Priya. Omadingiz bor ekan. O'qiyalab o'tibdi xolos. Buni emas. Babaning omadi bor ekan. Agar unga biror nima bo'lganda boshini chaqib tashardim. Engashinglar. Mashina. Yaramaslar shu atrofda bo'lsa kerak. Javiyat, itlarni qo'yib yubor. Voy xudoyim, endi nima bo'ladi? Ularga hujum qilamiz. Ahmoqlik qilma. Ularning qurollari bor. Tayyorgarlik ko'rib kelishgan. Bu yerdan tezroq ketishimiz kerak. Qanday qilib? Sonyaning qo'lidan qon oqib yotibdi. Ularning iske uchitlari bor. Qayerga borsak ham qon hididan topib olishadi. Biror hiyla o'ylab topishimiz kerak. Oralarda yerdor bor ekan. Qayerga borishmasin iz qoldirishadi. Roki, kidla, qidir, qidir.
u tomonga. Hoş gapir. Yaraladım. Öldür olmadım. Poyizga chiqib ketishdi. Poyiz qayerga ketyapti? Parijga. Unda tashvishlanma, Oftob. Parij stansiyasida odamlarimiz kutib olishadi. Voy. Shirin to'yligini qizingizmi? Ha. Meni qizim, meni hayotim. Ayşa. Mana rasmlar. Rasm emas. Xotiralar. Unga deb yig'ayapman. Karan. Siz bolalarni yaxshi ko'rar ekansiz-a? Ha. Birovlarnikini. Faqat 5 daqiqa. Biram qo'polsizki, uylanganingizdan keyin o'zingizni bolalaringiz bo'lsa nima qilasiz? Shuning uchun ham uylanmaymanda. Nima? Qo'yili. Bola kerak emasligi uchun uylanmoqchimasmisiz? Abhimanyu, sizlarga nechta bola kerak? 5ta. 5ta? Topshiriq olsam, jangchi yig'ib yurmaymanda. 5ta jangchiga bitta komandir bo'ladi. Yetadi. Ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi, odamlar oldindan mana shunaqa rejalar tuzib qo'yishadi. Bolalarini qanchalik yaxshi ko'rishadi. Siz bo'lsangiz-chi? Tentak. Ha? Unga nima bo'ldi? O'zidan so'rang. Bechora qiz. Karanni shunchalar yaxshi ko'radi. Lekin o'ziga aytishga botin olmaydi. Hamma ham kaminadek bo'la olmaydi-da. Beparvo. Beparvo? Siz menga biror marta sevishingizni aytganmisiz? Faqat men ketingizdan soyada yuraman. Siz bir marta ham shirin so'z aytmagansiz. Shunaqami? Mana bugun aytaman-da o'sha shirin gaplarni. Sonya. Sonya, ko'zlaringga qaraganimda-chi, ko'zlaringda haligi ko'raman. Nima? Nima derdi? Mehr nima? Yo, uni emas. Mayli, qo'ya qol. Sonya, senga qaraganda yuragimda-chi, bir g'alati nima deydi-ya? Kaminaning yuragi haligi... Men aytayman. Ayta qol. Behalovatlik. uznew.com Superportal. Me.
चुभती रही तन्हाइयां आहट बनी परछाइयां करती रही मैं इंतजार मिटती रही रानाइयां चुभती रही तन्हाइयां मदहोश ऐसे हो जाए हम एक दूसरे में खो जाए हम बेताबियों में उठे बदन अच्छा लगे है आवारापन गोरी गोरी बाहें मुझे ललचाए गोरी गोरी बाहें मुझे ललचाए कैसे मैं रोकूं कदम चल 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 मैं रही चल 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 अब कहीं चल मर जाऊंगी मैं सनम Ладно. Ishonchli odam ma'lumot berdi. Ertaga peshinda Salim Gumashtasi bilan uchrashgani Venetsiyaga borish kerak ekan. Venetsiya, Italiya. Bir kema yaqinlashyapti. O'shalar. Sonya kelishdi. Ular kelishdi. Nech kishi? Priyakap. Bir, ikki, uch, to'rt. Haydovchi bilan uchta soqchi. Hammasi bo'lib to'rt kishi. Eshikka yaqinlashishdi. Ular eshik oldida. Alo? Men Rafiqman Parij stansiyasidan. Ha, gapi. Stansiyaga Karanshoh bilan do'stlari kelishmadi. Demak, poyezdga ham chiqishmagan. Nimalar deyapsan? Thank you.
Eşik dastagini ushlab titradi qo'lim. Uyimda bordek begona qapqirdi yuragim. Ketdik. Ular qaytib chiqishdi. Salim rejasini o'zgartirdi. Arjur ular qaytib ketishyapti. Nima? Ketidan boringlar. Nima? Salim qo'ldan chiqsa babani topish qiyin bo'ladi. Qaran. Ketdik. Ketdik. Dushmanimiz emassan Salim. Baba Iskandari qayerdaligini aytsang, hayotingni saqlab qolamiz. Rosa omadinglar bor ekan. Baba Iskandarga dushman bo'lib turib, haligacha tirimisizlar? Babani qayerdaligini bilish, ajalga ro'baro bo'lish degani-ku. Shunchalik o'lgilaring kelayotgan ekan, babani oldiga borsa nima hojat bor? Menga qurol ber, o'zim otib qo'yaman. Sendan faqat 3 marta so'rayman. Baba Iskandar qayerda? Bari shini qil. Bu seni yurt emas. Sichqonni o'lgisi kelsa mushuk bilan o'ynashadi. Qayerdaligini bilib olsan, taming ketganman. Bir. Esingni yeganmisan? Qo'rqitaman deb ovora bo'lma, xo'pmi? Men qo'rqoqlardan emasman. Baba qayerda? Ikki. Uni ham gumdon qilding-ku. O'ldi ketdi bechora. Shoshma, nariga dunyoga jo'natmoqchi bo'lsang, vasiyatnoma yozib qoldiray. Yaqinlashma, yaqinlashma. Uch. U Venetsiyada yo'q. Unda? Unda? U Myunxenda. Myunxenni qayerda? Unisini bilmadim. Lekin juma kuni xokkey maydoniga o'yin ko'rgan albatta boradi. Ha, albatta boradi. Senga nima bo'ldi? Salim! Baba bilan sen meni shu yerga tiqtilaring bilaman. Tashlab ketma. Ozod qil, ozod qil. Ey Salim, ozod qil. Bunchalar tikmoqmagin qadirdonim. Senga xusumatim yo'q. Lekin majburman. Thank you.
uzatib yuboringlar, telefonga so'rashyapti. Qoyil. Alo. Dunyoni qaysi burchagiga berkinsang ham seni qidirib topaman degandimi? Ko'rdingmi? Men keldim. Sen o'tirgan qatordaman. Ropa rangda. Ropa rangda. Karan Shoh. Ha, o'sha. O'sha Hindistonga olib kelaman deb senga e'lon qilgan. Seni aqlliligingni hurmat qilaman, lekin ahmoqligingga rahmim keladi. Aqlliliging baba seni tirik qo'ymasligini bilib turib, tobutkashlaringni ham birga olib kelganing. Ahmoqliging esa nahotki baba ikki qo'lini ko'tarib oldinga tushib, Hindistonga yo'l oladi deb o'ylasang. Hindistonga borishingga to'g'ri keladi, Iskandar. Agar bugun men bilan birga ketmasang, ertaga emakilab borishingga to'g'ri keladi. Gapir. Baba qo'rqib ketdi-yu. Eshityapsanmi? Baba qattiq qo'rqib ketdi. Seni qanday topganimni so'ramaysanmi? Salimning jasadi Parijda yotibdi. Olib ket. Nima bo'ldi, baba? Kulmaysanmi? Bunday xabarni eshitganda kulgimas. Ko'z yoshi keladi. Do'stlikni oxirgi manzilga kuzatsang, do'stlik farzini ado etgan bo'lasan. Ular Salim aka emas. Sizga o'q uzishdi. Sizga. Bu yerdan tirik ketisha olmaydi. Bittadan tutib, itdek otib o'ldiramiz. Samir to'g'ri gapiryapti. Bizga bir marta imkon bering. Ularni oqshomgacha oyog'ingiz ostiga tashlamasak, ukangiz emasmiz. Hech kim hech qayerga bormaydi. Salimning o'limi haqida bizga xabar berishdan maqsad alamzadalikda nojo'ya qadam tashlashimiz. Biz esa unday qilmaymiz. Biz faqat kutamiz. G'alaba nashidasini surishlarga imkon beringlar. Maqsadlari Baba Iskandarni qo'lga olish. Bu esa ularni o'z-o'zidan yonimizga olib keladi. Buni qarab, Himanyo, bu o'sha joy-ku. Xuddi shu. Baba Iskandarning mehmonxonasi. 1-2 oyda bir marta albatta u yerga boradi. Lekin biz 1-2 oy jim o'tirib uni kuta olmaymiz-ku. Bir daqiqa. Bu kim? Kattalashtirish mumkinmi? Albatta.
Farida maki. Farida maki? Farida maki men ishlayotgan klubga boshqaruvchi bo'lib kelgandilar. Raqs klubida ba'zilar meni yolg'izligimdan foydalanishga urindilar. Lekin Farida maki meni o'zlariga qiz qilib oldilar. Ular yaramaslardan nafaqat himoya qildilar, balki kerak bo'lganida pul ham berib turdilar. Farida maki, bir og'iz gapimga yo'dima keldingiz. Katta rahmat. Men ku keldim qizim. Lekin sizlar bu yerdan tezroq ketinglar. Abkimanyu deganlari senmisan? Karan Shoh bilan inspektor Arjunga yordam berib yaxshi qilmading. Sen nafaqat o'zingni, qizimni ham hayotini xavf ostiga qo'yding. Bo'lar ish bo'ldi. Baba shundoq ham bizga tuzoq qo'ygan. Ah, Salimning o'limidan keyin u sizlarni telbalarday qidirmoqda. Bitta yarimta meni sizlar bilan ko'rib qolsa, menga ham yaxshi bo'lmaydi. Amaki, iltimos, qizingizga oxirgi marta yordam bering. Undan keyin biz ketamiz. Tezroq gapir. Boboning mehmonxonasiga qarab turishingizdan xabardormiz. Siz faqat bir savolimizga javob bersangiz, bobo qachon u yerga kelmoqchi? Bobodan qutulish uchun uni surishtiryapsanmi? Iltimos, Farida maki. Butun umidim sizdan. Bilaman, siz o'sha gazandalar orasida yashasangiz ham, insoniyligingizni unutmagansiz. Siz doim meni o'z qizingizdek ko'rib, yomonlardan himoya qilib keldingiz. Shuning uchun sizdan iltimos qilyapmiz, yordamingizga muhtojmiz. Yordam bering. Urinib ko'raman. Ertaga soat 11 da Tobi xiyobonida kutinglar. Aniqladim. U ikki kundan keyin keladi. Qandaydir yig'ilishi bor ekan. Yana qaytaraman, tentaklik qilmanglar. Chunki babaning sochlaridan o'tib, ungacha bora olmaysizlar. Bundan buyon biz bir-birimizni tanimaymiz. Tushunarli. Ketdik. Sonya. Amaki, bu yaxshiligingiz umrimning oxirigacha. Bizlarni birga ko'rib qolishmasin. Bu yerdan tezroq keta qolinglar. Ketinglar. Bo'linglar. Barakalla Farid. Bu ishing uchun senga dala hovlimni hadya etaman. Aka, ularni nimaga qo'yib yubordingiz? Ikkalasini shu yerda gumdon qilib qo'ysak bo'lardi. Ikkitasi ketib, uchtasini boshlab keladi. Menga faqat ikkitagina barmoq emas. Babaga qarab mush qilib ko'tarilgan qo'l kerak. Ularning ixtiyorida 48 soat bor xolos. Faqat 48 soat. 48. Qani bo'linglar, o'tiringlar. Priya, nima gap o'zi? O'tiringiz ham.
Nima qilmoqchisan? Vaqt o'tkazmoqchiman. Vaqt o'tkazmoqchiman? Ha. Har birimiz qadahlarni bo'shatishdan oldin shu paytgacha birovga ayta olmagan dildagi gaplarimizni ochiq-oydin aytishimiz kerak. Guruhimizdagilarga ishonsa, bor haqiqatni yashirmay aytadi. Xo'pmi? Ey. Sen sharob ichirmoqchimisan yo do'stligimizni imtihon qilmoqchimisan? Abhimanyu, o'yin buzg'unchilik qilyapsizmi? Shunaqami? Yaxshi. Bu o'yinni kamina boshlaydi. Bugun shu kungacha hech kimga aytmagan bir gapni aytib bermoqchiman. Lekin sizlar va'da berishlaringizga to'g'ri keladi. Bu gapni eshitgandan keyin kaminadan nafratlanish yo'q, xo'pmi? Nima gap? Gapim bitta emas. Uchta. Sonya, seni aldagandim. Seni rostdan ham sevardim. Lekin Hindiston qamoqxonasida sen va raqs klubing haqida eshitib, sendan nafratlandim. Ikkinchi gapchi. Bor nafratimni ichimga yutib chidab keldim. Ishni butunlay bitirib bo'lgach, pulni olib jo'nab qolishni o'yladim. Sendan o'chmoqchi bo'ldim. Uchinchi gapchi. Uchinchisi. Kaminani yolg'on gapirish odati bor. Tentak, hammani qo'rqitib yubording-ku, hasiling ham bormisan? Qalay, bopladimmi? Kasbim taqozosi bilan shu ishga kirishgandim. Ishdan maqsadga aylandi. Keyin maqsaddan zaruratga aylandi. Endi esa zaruratdan muhabbat tug'ila boshladi. Yoki aytish mumkinki, muhabbat men uchun zaruratga aylandi. Gaplaring qiziq-ku. Muhabbat, zarurat. Bularni tushunish uchun miyani ishlatishning hojati yo'q. Abhimanyu, bugun sizga Xardib haqida gapirib bermoqchiman. Xardib? Xardibing kim bo'ldi? Xardib bir mahallar menga do'stlikni taklif qilgan. Bildim. Nozik joydan olyapsan. Sen ham meni hayratga solmoqchisan? Yo'q, rost gapiryapman. Boshida atrofimda girdikapalak bo'lishi, gapirishlari yoqmadi. Lekin sekin-asta ko'nika boshladim. Nimalar deb ajrayapsan? Keyinchalik u bilan uchrasha boshladik. Kunduzlarimi yo kechalari? Ikkalamiz uchun kunni ham tunni ham umuman farqi qolmagandi. U meni go'yo sehrlab qo'ygandi. Hatto bir-birimizsiz bir on ham turolmay qo'ygandik. Keyin bir kun. Nima bir kun? Keyin nima bo'ldi? Keyin uni to'yi bo'ldi. U sardor eri bilan Londonga uchib ketdi. Baringlar, o'ylaringni kamina o'ynamanglar. Nima bo'ldi, o'tirsang-chi. Masxara qilyapti. Nima bo'pti, sen ham laqillatding-ku. O'zim haqimda hech nima demoqchi emasman. Faqat shu kungacha qilolmagan ishim haqida gapirmoqchiman, xolos. Choy sotib. Choy sotib kun ko'rayotgan bolani ofisiga, ofisidan oilasiga olgan o'z farzandidan ham ko'proq yaxshi ko'rib, mehr ko'rsatgan insonga minnatdorligimni. Ha, minnatdorligimni. Ularni qanchalar yaxshi ko'rishimni ta'riflay olmayman. Ularni jonimdan ortiq ko'raman. Dadajon, agar meni eshitayotgan bo'lsangiz, qalbim tubidagi so'zlarimni izhor qilmoqchiman. Sizni yaxshi ko'raman. Sizni judayam yaxshi ko'raman, dada. Judayam. Thank you.
Life have once bold tension goodbye. Вот это я понимаю. Lekin baba sohib, biz 3 haftadan beri pul kutib o'tiribmiz. Yana qancha kutamiz?
Zamonni zayli bilan hukumat o'zgaryapti. Har bir mamlakatning politsiyasi oyoqqa turgan. Terrorizmga qarshi kurashuvchi guruhlar shay turishdi. Ishlarimiz yana ham qiyinlashadi. Lekin pul rejalarimizni amalga oshira olmaymiz. Pulni olasiz. Bugun 15-chi. Pul Hindistondan Parijga yetib kelgan. Parijdan bu yerga keladi. Shu oyning 20-chisiga pul qo'lingizda bo'ladi. Yaxshi. Keyin ana bu mehmonxona haqida nimadir demoqchi edingiz? Ha, mehmonxonada kazino ochsak degandim. Bilaman. Bu rejamizda yo'q edi. Lekin shunday qilsak, katta foyda olishimiz mumkin. Ketdik. Mana masalan 10 aka-uka mehmonxonasi kompaniyasini olaylik. Har yili yangi mehmonxona ochadi. Tez tashqariga, tezroq. Shunchalik pul topishga berilib ketishganki. Идите наверх. Ложись. Никто не должен уйти и убить всех. Карен, дверь. Прия. У меня патроны кончились. Их слишком много. Хартом, он докуршавал шипта. Буерден, чекай, где-то дядя Йольёк. Ольца, музом, блядь, гримата основки, таман. Абхиманю, буерден, чекай, где-то шмонки масс. Doyam, ular yana bostirib kelishyapti. O'q qolmayapti. Qurol kerak. Karan, eshikni och. Nima? Eshikni och. Hammamiz o'lamiz. Bugun hammamiz o'lamiz. Biz o'lamiz, Arjun. Biz o'lamiz. Biz olamiz, Arjun. Olamiz. Olamiz. Hech kim o'lmaydi. Bu safar hech kim o'lmaydi. Biz olamiz, Arjun. Hammamiz olamiz.
Arjun! Abhimanyu! Arjun! Arjun? Arjun! Arjun! Ey Arjun, dur. Ey Arjun, dur sen içe. Dur. Dur diyeyim ben. Dur. Arjun, dur. O Arjun. Sen menge maşını bada kıyandın. Kana. Badeyini bacar. Dur. Ey Arjun. Dur. Menge kara. Bırnımı desen içe. Arjun. Ey Arjun. Dur sen içe! Arjun! Dur örneğinden! Arjun! Dur örneğinden! Gözünü aç Arjun! Örneğime desen içe! Thank you.
U o'z jonini evaziga o'zgalar hayotini saqlab qoldi. Anchadan beri bahodirlarcha jang qilgan odamni ko'rmagan edim. Juda ta'sirli. Birinchi marta tirik insonni o'ldirayotganimni sezdim. Chunki ko'p odamlar nomimni eshitib qo'rquvdan o'lib bo'lardi. Qurbon bo'lgan do'sting bergan imkoniyatdan foydalanib qol. Ana u urg'ochi erkak maymunlarini olib Hindistonga jo'nab qol. Baba seni kechirdi deb hisoblayver. Darvoqa. Ketmasingdan do'st farzini yodingga solib qo'ymoqchiman. Insonni do'sti qabrga qo'ysa, do'stlik farzi ado etilgan bo'ladi. Abhimanyu, mana buni ol. Bu seni haqing. Dunyoni istagan yurtiga borib Sonya bilan yangi hayot boshlashing mumkin. Babachi, u nima bo'ladi? Babani tutaman deb Arjundan ayrildik. Sizlarni bu ishga jalb qilib katta xatoga yo'l qo'ygan ekanman. Maqsadimga erishish uchun hayotlaringni xavfga qo'yishga haqqim yo'q. Buni u endi bo'layapsizmi? Dadangizni o'ldirgani uchun babani qo'lga olishga qaror qildingiz. Do'stingiz qurbon bo'lganiga endi chekinmoqchimisiz? Bu ish tugagani yo'q. Faqat sizlar undan chetlashtirilyapsizlar. Baba Iskandarni o'zim qo'lga olaman. Kaminachi? Kamina tomosha qilib o'tiraverar ekanda. Arjun faqat sizni do'stingiz emas, u hammamizni do'stimiz edi. Uni baba o'ldiradi-yu biz indamay qolamizmi? Albatta o'chalamiz. Men hech kim bilan bahslashmoqchi emasman. Bu ish uchun sizlarni men to'plagandim. Istagan vaqtimda haqlaringni to'lab javob berishim mumkin. Tushundim. Tushundim. Siz buni hammasini pul bilan o'lchadingizmi? Bizni shu pullarni qo'li deb o'yladingizmi? Bugundan hammasi tugadi. Ko'raman, kaminani qanday to'xtatarkansiz. Men bilan hech kim bormaydi. Bu so'nggi qarorim. Tushunarlimi? Nima uchun Arjunning o'limiga o'zingizni sababchiman deb o'ylayapsiz? Siz dadangizga Bobo Iskandar shartiga ko'nmang deb maslahat berganingizda ham haq edingiz. Bu ishga bizni jalb qilganingizda ham haq edingiz. Karan! Siz aqlingiz bilanmas. Qalbingizga quloq solgan holda qaror chiqaryapsiz. Qizim singari millionlab bolalar uchun xotirjam hayot ta'minlamog'imiz kerak. Baba Iskandarni tutish uchun chaqiruv e'lon qildik. Jang boshladik. Aisha bilan albatta dam olgani ketaman. Arjun o'lmadi. U maqsad yo'lida shahid bo'ldi. Arjun boshlagan ishimizni nihoyasiga yetkazishimiz uchun jonini qurbon qildi. Tur! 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 Baba Iskandarga yaqin yerdamiz. Insonni do'sti qabrga qo'ysa, do'stlik farzini ado etgan bo'ladi. Hozir bo'shashish emas. Aksincha harakat qilish vaqti. Toqqiz yetti. Toqqiz yetti. Bir besh. Bir besh. Nol sakkiz to'rt bir yetti. Nol sakkiz to'rt bir yetti. Bir besh uch. Bir besh uch. Sarbrokin, baba haliyam shu yerda ekan. Sarbrokin?
Yodimga tushdi, o'sha yerdan babaning mehmonxonasi bor. Lekin u yerda 2-3 soatdan ortiq qolmaydi. Sarbrokinga borishga faqat bir sabab bo'lishi mumkin. Aeroportdan samolyotga o'tirish. Baba Germaniyadan chiqib ketsa, qidirishni yana boshdan boshlashimizga to'g'ri keladi. Bunda chiqdi, babani Germaniyada qo'lga tushirishimiz kerak. Germaniyada emas, Fransiyada. Bu nima deganingiz? Babani qo'lga tushirish uchun bunday qulay imkoniyat bo'lmaydi. Sarbrokin Fransiya bilan Germaniya chegarasida. Jinoyatchilarni ekstraditsiya qilish haqida Germaniya bilan shartnomamiz yo'q, lekin Fransiya bilan bor. Aeroportga borsa, Fransiya hududidan o'tsa, Fransiya hukumati bizga yordam beradi. Uni Fransiya hududiga kirgani, Hindistonga kirgani deb bering. Mana bu xaritada Sarbrokin bilan Fransiya chegarasi yaqinida bir daryo o'tgan. Bu asosiy yo'l emas, o'rmondan o'tadi. Biz uchun juda ham qulay yo'l. Lekin bu nima uchun Fransiyaga boradi? Bormaydi, biz majbur qilamiz. Yo'lda avtohalokat yuz bergan. Bu yo'ldan o'ta olmaysizlar. Boshqa yo'ldan ketishlaringizga to'g'ri keladi. Nima gap? Avtohalokat yuz berganmiş. Boshqa yo'ldan ketishimiz kerak ekan. Mayli. Boshqa yo'ldan yur. Tashakkur. Bu suratdagi odam Baba Iskandar. U sodir etgan jinoyatlar uchun Hindiston hukumat politsiyasi tomonidan qidirilmoqda. Ha, bu bizga ham ma'lum. Uni qilgan jinoyatlar uchun 5 ta mamlakatda qidiruv e'lon qilingan. Bu sizlarga. Bu esa formalar uchun. Buni avtomashinalar uchun. Qani endi haqiqiy politsiyachilar kelib qolmaslardan juftakni rostlanglar-chi. Rahmat. Bu 2 mamlakatni ajratib turuvchi chegara. Agar shu oq chiziqdan bu tomonga o'tsagina biz yordam berishimiz mumkin. U tomoni Germaniya hududi. Shu chiziqdan bu tomonga o'tsa, u yog'i Fransiya. Biz oq chiziqdan nariga o'ta olmaymiz. Shuningdek, u tomonga qarata o'q ham uza olmaymiz. Sizlar ularni chiziqdan bu tomonga o'tishlarini kutinglar. Priya qabul. Ha, Karan. Baba sizlar tomon ketmoqda. Hamma tayyormi? Ha, hamma tayyor. Fransiya hududida babani kutib turibman. Yaxshi. Mashinani to'xtat. Chegaraga yetmay to'xtashdi. Nima? Aka, nega to'xtadik? Katta yo'lga chiqishimiz kerak-ku. Bu yo'l katta yo'lga emas, Hindistonga olib boradi. Nimalar deyapsiz? Qarshimizda Fransiya chegarasi. Bola men o'ylaganimdan ham abjirroq chiqib qoldi. Do'stini o'limidan keyin ham es-hushini yig'ib olmayapti. Kim haqida gapiryapsiz? Karan shoh. U ketmagan. Hali ham bizni Hindistonga olib ketish orzusida. Mashinani orqaga bur. Mashinalarni orqaga burishdi. Voy xudoyim, Karan, ular siz tomonga ketishyapti. Bir rejasi, tez.
aka, siz shu yerda o'tiring. Ularni o'zimiz tinchitamiz. Qanday bo'lmasin, ularni bu yerdan olib chiqib ketishimiz kerak. Bundagi o'q tegdi. Ey, yaramaslarni qo'ldan chiqarmanglar. O'qlarimiz tugab boribdi, Samir. Avto baka? Samir aka, yordam bering! Bu yerdan chiqib ketish amri mahol. Hamma mashinalar portlatildi. Samir, ukamni o'ldirding. Hammasi tamom bo'ldi aka. Tamom bo'ldi. Samirda ko'z oldimda, men hech nima qila olmadim. Iltimos, meni ham o'lishimga yo'l qo'ymang aka. Meni qutqaring aka, meni qutqaring. Hindistonga borishni xohlayman. U yerda politsiyachilari, qamoqxonalari. O'lib qolaman aka. Qutqaring aka, qutqaring. Qutqaring. Meni qutqaring. Eshityapsizmi, qutqaring. O'zingni bos uka. Shohlardek yashashingga sharoit yaratib berdim. Itdek o'lishingga qarab turamanmi? Buyog'iga faqat Baba borishi mumkin. Faqat Baba. Kimanyu, kaminani to'xtatma. To'xta deyapman. U Arjunni o'ldirdi. Qonini olmay qo'ymayman. Kimga aytdim? Nafaqat Arjun uchun qasos olamiz. Jigarbandlardan ayrilgan insonlar uchun ham qasos olishimiz kerak.
qo'rquv, xavf-xatar, terror. 20 yil davomida insonlarni qon qaqshatib, qo'rqitib keldi. Yurtidan minglab mil yiroqda bo'lsa ham, g'ulg'ula solib keldi. Men uni o'z quroli bilan, qo'rquv bilan o'ldirmoqchiman. O'zi tinch yashab insonlarning yuragini adoyi tamom qilgan qo'rquvni yakson qilmoqchiman. Qo'rquv tamom. Baba tamom. Barcha guvohlarning bayonnomalari, keltirilgan dalil, isbotlarni e'tiborga olib, sud shunday xulosaga keldi. Jinoyatchi Baba Iskandar o'z yurtiga qarshi minglab jinoyatlar uyushtirganlikda ayblanadi. Hindiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 302-bo'limiga binoan ayblanuvchiga qo'llaniladigan bir jazo bor. Bu o'lim jazosi. Yuring aka, uyga ketamiz. Bundan bir necha yil muqaddam Kantilal shoh Karanni asrab olgani kabi, Karan va Priya Arjunning qizi Ayshani asrab olishdi. Abhimanyu bilan Sonya Venetsiyada yashashyapti. 5 boladan iborat armiya komandiri bo'lish rejasini amalga oshirishmoqda. 2004-yil 20-dekabri soat tongi 6:00 da Baba Iskandar dorga osildi. Baba tamom. Qo'rquv tamom. Film Cinema Market kompaniyasida o'zbek tiliga o'girildi.
And